nifoqni ham ulamolarimiz ikkiga taqsimlashadi katta nifoq kichik nifoq katta nifoq haligi gap kufr ichida tashida sirtida musulmonlikni gapini gapiradi xolos boshqa gap yo'q kichik nifoq hadis shariflarda ba'zi bir salbiy sifatlarni munofiqlarni sifatidan ekanligi aytilgan va o'shanga yarasha تفسيرات الأرم كيجان أنا شندي حادث لاردان بردان برمز عليه الصلاة والسلام أيتا دلالكس ثلاث من كن فيه كان منافقا خالصا. إذا حدث كذبه، إذا وعد أخلفه، إذا اؤتمن خانه. وإذا كان فيه خسلة من هذه الخسال كانت فيه خسلة من النفاق. uch narsa bor kimdaki shu uch narsa mujassam bo'lsa xolis munofiq bo'ladi nima bular desa gapirsa yolg'on gapiradi va'da bersa xilof qiladi unga omonat ishonib topshirilsa xiyonat qiladi ana shu xislatlardan bittasi bo'lsa bir mo'min musulmon bandada toki Ta o'shani tark qilmagunicha munofiqlikdan bitta sifat turadi deydilar yolg'onchida demak bitta munofiqlik sifati bor ekan palonchida bitta munofiqlik sifati bor deb aytilaverar ekan qachonki yolg'onchilikni tashlab tavba qilib o'zini o'g'nab yolg'onchilikdan qutulsa ana shu sifat ketar ekan yoki va'dabozlik va'dani berib xilob qilishlik sifati bo'lsa uni ham aytilar ekan yoki omonatga xiyonat qilish sifati bo'lsa uni ham aytilar ekan mana bularni kichik nifoq deyiladi ana kichik nifoq gunoyi kabiralardan ekanligini ulamolar ta'kidlashgan